Kam ta'minlanganligi nimadan bilinadi? Mana 394 ming so'mdan oshsa agar bu oila kam ta'minlangan deb hisoblanmaydi. Bola puli topshiruvdik. Bo'lmadi. Bolalarimiz bor, bolalarimiz qatti yotadi. Bu oilada demak 1.5 million oylik chiqqan bo'lsa agar 3 nafar a'zosi bor ekan, 500 mingdan kishi boshiga to'g'ri keladi. Bu oilaga mana shu daromad mezoni belgilangan mezonni oshganligi uchun rad etilgan. Bitta 5ta o'zin turishadi. Bola pulga topshirdim. Sani turmush o'rtog'ing milisa bo'lishlar ekan, admin qilamiz deshti. Alimentni bir marta berdi. Ikkinchi oila bo'yicha ijtimoiy nafaqa yoki moddiy yordam uchun ariza topshirish rad etiladi. Agarda er xotin qonuniy ajrashgan bo'lsa, demak oila tarkibiga onasi, o'sha ayol va uning 4 oylik farzandi kiradi. O'zbekiston bolajon xalq. Bir oilada hatto 5-6 nafargacha farzand tarbiyalanadi. Bu esa albatta oila iqtisodiga ta'sir ko'rsatadi. O'zbekistonda bola parvarishlash uchun beriladigan nafaqa puli qancha va u kimlarga beriladi? Buning uchun qanday hujjatlar talab etiladi? Umuman, O'zbekistonda bolali bo'lish iqtisodiy jihatdan nimani anglatadi? Bu borada aholi va mutasaddilarning fikrini o'rgandik. Biz shu holda katta bo'lganmiz. Mana yoshim 26ga qarab ketayotgan bo'lsa, 26 yildan beri shu holda turamiz. Betta 5ta o'zin turishadi. Shu holda katta bo'ldik. Katta qiz bo'lib o'g'atirishdi. Keyin men 1 yil oldin turmushga chiqdim. O'tdi. Hayotim bo'lmadi. Bu Bo'stol tumani G'azal Oqtoshga turmushga chiqqanman. O'tdi 4 oy davomida yashadim. Hayotim bo'lmadi. O'rtada ona bola urushdi, mashina talashdi, keyin o'rtada men yomon bo'lib qoldim. Keyin uyga qaytib kelishga majbur bo'ldim. Homilador edim. 4 oylik homilam bor edi. Homilam bilan uyga qaytib keldim. Keyin oradan bir oy o'tib yangam bilan amakim olib borishdi. Yarashtirishga olib borishdi. Ular qabul qilishmadi. Bizaga kelin kerak emas ishda, chunki men u insonni Rismetov Umidda ikkinchi ayoli bo'lib turmushga chiqqanman. Birinchi ayoldan ham bitta o'g'li bor. 9 oy qonimda, vujudimda shu farzandimni katta qildim. Hamma dori-darmonlar o'zimni onam, singillarim yordam berib qarashdi, lekin ulardan bitta ham yordam kelmadi. Ularni bo'lmasam, tiyda mashinasi bor, aptekalari bor, dachalari bor, lekin bir marta bo'lsa ham shu farzandim deb turmush o'rtog'im kelmadi. Bola pulga topshirdim. Sani turmush o'rtog'ing milisa bo'lishlar ekan, admin qilamiz deshti. Men aytdim, turmush o'rtog'iman ham yashamayman dedim. Bolani o'z nomiga olmagan dedim. Yordam beringlar deb murojaat qildim 1-2 marta. O'zim mana pampersiga, kashasiga pul yetmaydi. 3 ming 3 bo'lib qoladi. Dash qarz so'rabam, biz qarz olib nima qildik? Bolaga yetkazdik. Alimentni bir marta berdi. Uni ham men iltimos qilib, yalinib doriga kerak bo'lganini iltimos qildim. Lekin bola pulidan hali xabar ham yo'q. Hech ham naqa yordam berishmayapti mahalla. Kelib hech ham bittasi ham yordam bermadi. Kichik sini ishlaydi. Ana ona endi yordam bersin. Erim milisa deb aytishdi. Erim mana ajrashganman. Yolg'iz onaman. Shunga yordam berishlarini so'rayman. Qatta murojaat qilishni bilmayapman. Endi bolamni hadeb ko'chaga olib chiqsam ham bo'lmaydi, chunki hamma yerda karantin. Karantinda men qo'rqib uyimda o'tiribman. Murojaat qilgan joylarimdan hech kim yordam bermayapti. 4 o'sin turamiz. Bolam sharoitimiz ancha ahvol. Kelin bo'lib tushganimga 11 yil bo'ldi. Bola pulini topshiruvdik. Bo'lmadi. Hokimga murojaat qiluvdik. Bo'lmadi. Sharoitimiz ancha ahvol. Bitta xonada turamiz hammamiz. Bolam olishga pampersga pulimiz ham yetmayapti. Kiyim ham bera olmaymiz. Sinlarim to'g'iladi. Bola pul olyapti ular. Bola pulni to'g'ilab o'zi sinar ham ishlamas edi. Anaqa to'g'ilab oldi bola pulini. Men ham ishlamayman, chiqatdi. Shu yerda anaqa qilaman, bolamga qarayman.
turmush o'rtog'im bog'bon bo'lib ishlaydi. Bog'bon bo'lib ishlasa ham pullari yetmayapti. Gazga to'laymiz, suvga to'laymiz, hamma narsaga to'laymiz. Ahvolimiz mana muhtojmiz. Hammamiz yana oila anaqa yotibdi. Unaqa uylarimiz ham yanaqa katta emas. Hammamiz bitta xonadan. Bolalarimiz bor, bolalarimiz qatta yotadi. Yordam bersinlar, so'rayman. Bizda hozir 3 turdagi ijtimoiy nafaqamiz bor. Bu birinchisi 2 yoshgacha bolasini parvarish qilayotgan onalarga nafaqa. Buni miqdori 334 ming tashkil qiladi bir oyga. Undan tashqari bolali oilalarga nafaqamiz bor. 14 yoshgacha bolasi mavjud oilalarga nafaqamiz bor. Bu bola sonidan kelib chiqadi. Bitta bolasi demak 144 ming beriladi bitta bolasiga. İkita bolasiga 238700 va 3ta va 10dan ortiq bolasi mavjud bo'lsa agar 2 yoshgacha bolasi bor onalarga bola parvarishi bo'yicha nafaqa bu. Uni miqdori 434 mingni tashkil qiladi. Mana shu 3ta turdagi ijtimoiy nafaqa, ijtimoiy nafaqa va moddiy yordamlar bu kam ta'minlangan oilalarga beriladi. Kam ta'minlanganligi nimadan bilinadi? Mana yaqinda Vazirlar Mahkamasining 122-son qarori qabul qilindi. Demak, kam ta'minlangan oila deb hisoblanadi qachonki har bitta oila a'zosiga daromad kishi boshiga 394 ming so'mdan oshsa agar bu oila kam ta'minlangan deb hisoblanmaydi. Ya'ni kam ta'minlangan deb hisoblanish uchun kishi boshiga oila a'zosiga 394 ming so'mdan kamroq daromad bo'lish kerak. Bu birinchisi. Ikkinchisi moddiy yordam yoki ijtimoiy nafaqalarni tayinlashda ayrim holatlarda rad etilishi mumkin. Birinchidan aytganimdek, o'sha daromad oila a'zosiga nisbatan ko'proq bo'lsa, daromad mezoni 394 mingdan oshsa agar rad etiladi. Ikkinchidan oila a'zolarida bittadan ortiq mol-mulk bo'lsa agar unda ham rad etiladi. Oila a'zosida a'zolarida ishlab chiqilgan yili 7 yoshdan yoshroq avtomashinasi mavjud bo'lsa agar rad etiladi. Agarda oila a'zosida 2ta va 10dan ortiq avtomashina ham mavjud bo'lsa ham unda ham rad etiladi. Hozir yagona ijtimoiy himoya reyestr axborot tizimi ishlab chiqilgan. Bu tizim bugungi kunda pensiya jamg'armasi xodimlari tomonidan o'sha dasturga arizalar kiritib borilyapti. Shuni aytib o'tish kerakki, fuqarolar tomonidan har oyi 15-16 sanasiga qadar ariza taqdim etishadi. Bunda arizaga ular ilova qilishlari kerak bo'ladi. Faqatgina pasport nusxalarini ilova qilsa va o'sha belgilangan tartibda Vazirlar Mahkamasining 122 sonli qarori bilan tasdiqlangan nizom bor. Shu nizom talablari asosida ariza taqdim etishadi. Arizani o'sha aytib o'tgandek har oyi 16 sanasiga qadar mahalla fuqarolar yig'iniga taqdim etishadi. Mahalla fuqarolar yig'ini bo'lsa har 5 kunda yoki o'sha oyi 19 sanasiga qadar bu arizalarni pensiya jamg'armasiga yetkazib berishadi. Bu joyda aytib o'tib ketish kerak, mahallani umuman bu ijtimoiy nafaqa yoki moddiy yordamlarni tayinlanishiga o'zlarini qanaqadir anaqalar qo'shilmaydi. O'tta ularni omili yo'q. Mahalla fuqarolar yig'ini faqatgina arizalarni shu pensiya jamg'armasiga yetkazib berishadi. Pensiya jamg'armasi xodimlari bo'lsa, o'sha yagona reyestr axborot tizimiga shu olingan arizadagi ma'lumotlarni dasturga kiritishadi. Bunda har oyi 26 sanasiga qadar bu arizalarni biz dasturga kiritib qo'yishimiz kerak. Bugungi kunda bu dastur o'sha elektron ko'rinishda ma'lumotlarni o'zi jamlaydi va ularga fuqarolarga rad etilganligi yoki tayinlanganligi bo'yicha javoblarni SMS ko'rinishida o'sha arizalarda ko'rsatilgan raqamlariga yoki elektron pochtalariga bu haqda ma'lumotlar yuboriladi. 2020-yilning boshiga ijtimoiy nafaqa oladiganlar soni qariyb 60 mingta bo'lgan. 600 mingta bo'lgan, uzr. 600 mingta bo'lgan. O'sha paytda yagona ijtimoiy reyestr joriy etilmagan va hali pandemiyada ham boshlanmagan edi. O'zlaringiz bilasizlar, pandemiya sal bir oy ikki oydan keyin boshlanib ketdi. Demak,
o'sha pandemiya boshlanishi bilan prezidentimizning qaror va farmonlariga asosan nafaqa oluvchilar soni ko'paytirildi. Ya'ni ko'paytirish uchun qo'shimcha mablag' ajratildi. 2021 yilning yanvar oyida nafaqa to'lovchilar soni qarab 1 million 200 dan tashkil qildi. Nafaqa oluvchilari? Nafaqa oluvchi oilalar soni. Oilalar soni. Chunki nafaqa oilaga beriladi. Birinchi oila bo'yicha, demak, eri daromadi mavjud bor ekan, 1.5 million so'm daromadi bor ekan. Demak, Vazirlar Mahkamasining 122-chi son qarorida aytib o'tdik. Daromad mezoni kishi boshiga, oila a'zosiga, kishi boshiga 394 mingdan oshmasligi kerak. Bu oilada demak 1.5 million oylik chiqqan bo'lsa agar 3 nafar a'zosi bor ekan, 500 mingdan kishi boshiga to'g'ri keladi. Bu oilaga mana shu daromad mezoni belgilangan mezondan oshganligi uchun rad etilgan. Ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi joriy etilishdan oldin bu o'sha mahallada tuzilgan komissiyalar orqali bu joyiga chiqib o'sha fuqarolarni yashash sharoitlari o'rgangan holatda tayinlangan ijtimoiy nafaqalar yoki moddiy yordamlar. Bunda o'sha bitta xonadonda nechta oila yashilgan bo'lsa, ularni jami daromadlari, masalan, agar qaynota qaynanasi bo'ladigan bo'lsa yoki ota-onasi bo'ladigan bo'lsa, ular pensiyada bo'lsa ham, ularni pensiya daromad, pensiya miqdorlari ham ular daromadlariga o'sha oilani umumiy daromadlari hisobida kiritib ketilgan va shu asosda tayinlab to'lov amalga oshirilgan. Bu yangi tizimda har bir oila alohida o'zi ariza berish mumkin. Masalan, bu holatda 4 ta oila masalan bitta xonadonda yashaydigan bo'lsa, o'sha alohida oila o'sha er-xotin va ularni farzandlari bitta oila, nuklear oila deb olamiz va ular alohida o'zligini ariza bilan murojaat qilishlari mumkin bo'ladi va o'sha belgilangan mezonlar asosida ularga to'lovlar tayinlanishi yoki rad etilishi mumkin. Yagona reyestrni demak quyidagi yaxshi tomonlari bor. Nima uchun bu joriy qilindi? Birinchidan, mana hozir haqiqatan ham aytilgandek, korrupsiya holatlari juda ham ko'plab uchragandi. Mana shu nafaqa tayinlash tizim jarayonida o'zimiz ham tumanlarga yurganmiz, mahalla-mahalla yurganmiz, kamchiliklarni so'rab-so'rab odamlardan shunda hamma kamchiliklardan kelib chiqib keyin bir qanday bir o'zimizga ro'yxat qilganmiz. Mana shu kamchilikni qanday bartaraf qilsa bo'ladi? Keyin shuni bartaraf etish bo'yicha jahon tajribasini ham o'rgandik. Jahon tajribasida mana shunaqa davlat ijtimoiy xizmatlari albatta bu rivojlangan davlatlar to'g'risidagi gap ketyapti. Ularda davlat xizmatlari, ijtimoiy xizmatlari elektron tizim orqali amalga oshiriladi. Misol uchun men keltirishim mumkin, Turkiya davlatini tajribasini o'rganganmiz. Ularda mana shu yagona ijtimoiy reyestrga o'xshash tizim adashmasam agar bir 10 yil oldinroq joriy etilgan. Va shu tizim orqali barcha ijtimoiy xizmatlar, ya'ni ijtimoiy nafaqalardan boshlab kerak bo'lsa agar bog'chaga joylashtirish, masalan uchun yoki da tibbiyot muassasalariga borib davolashga ham orderlar, boshqa nimalar hammasi mana shu tizim orqali beriladi. Elektron tizim orqali. Biz ham mana shuni o'zimizga joriy qildik. Primer namuna qilib oldik o'zimizga. Va mana shu yagona reyestrni ishlab chiqdik. Va birinchi navbatda buni asosiy ijobiy tomoni ilgari mana shu nafaqa tayinlash uchun mana kim agar nafaqa tayinlash uchun borgan bo'lsa, mahallaga murojaat qilgan bo'lsa agar ish joyinga borgin, har xil ma'lumotnoma, spravka olib kelgin, daromadlaring to'g'risida oxirgi 12 oy bo'yicha yana ham qayergadir borgin, undan ma'lumot olib kelgin. Ish qilib juda ham ko'plab spravkalar, o'sha ma'lumotlar endi oddiy qilganda aytganda spravka deyiladi endi. Shunaqa ma'lumotlar bilan odam sarson sargardon bo'lardi. Yagona reyestr joriy qilgandan keyin bizga, ya'ni yagona reyestrga kiritish uchun faqatgina ariza kerak bo'ladi.
va voyaga yetgan oila a'zolarining pasportlari yoki ID kartalarining nusxasi kerak bo'ladi. Kam ta'minlangan oilaning bolasi agar bog'chaga boradigan bo'lsa agar o'shani ota-onasi farzandi uchun oziq-ovqat to'lovidan, ota-onalar badal to'lovidan ozod etiladi. Maktabda xuddi shunday kam ta'minlangan farzandi maktabga qatnayotgan bo'lsa, shu bola, shu farzand darsliklar to'plamini ijara to'lovidan ozod etiladi. To'lashdan, ijara to'lovini to'lashdan ozod etiladi. Yokida bu bolaga kim bosh beriladi? Yokida sog'liqni saqlash tizimidan oladigan bo'lsa, agar sog'liqni saqlash tizimida kam ta'minlangan oilalarga ayrim tibbiyot xizmatlari, tibbiy xizmatlari bepul ko'rsatiladi order asosida. İkinci oila bo'yicha endi bu yerda agar aytib o'tishimiz mumkin, o'sha kuch ishlatar tizimlar, Ichki ishlar vazirligi, Milliy xavfsizlik xizmati, bojxona qo'mitasi va shunga o'xshash idoralarda faoliyat ko'rsatuvchi oila a'zolari yoki bo'ladigan bo'lsa, ular tomonidan o'sha kam ta'minlangan oila sifatida ijtimoiy nafaqa yoki moddiy yordam olish uchun arizalarni berish ularga cheklangan. Sababi bu tizim o'sha elektron ko'rinishda bo'lganligi sababli ular tomonidan ularni daromadlar to'g'risidagi ma'lumotlar oshkor etilmaydi. Shu sababli ularni ma'lumotlarini aniqlash imkoniyatimiz yo'q. Shu sababli bu toifadagi shaxslarga ijtimoiy nafaqa yoki moddiy yordam uchun ariza topshirish rad etiladi. Agarda er-xotin qonuniy ajrashgan bo'lsa, demak, oila tarkibiga onasi, o'sha ayol va uning 4 oylik farzandi kiradi. Bu holatda ona bola parvarishida deb hisoblanadi va unga albatta nafaqa tayinlanadi. Bu yerda agarda uni nomida albatta qanaydir bir boshqa daromadlari bo'lmasa, agar yoki mol-mulki bo'lmasa, mashinasi bo'lmasa, o'sha aytilgan nimalari bo'lmasa, hammasiga to'g'ri kelsa agar bunda mum bo'lmaslik kerak. Yana bizning taklifimiz bu Vazirlar Mahkamasining 44 sonli tartibi asosida tasdiqlangan nizom bor. O'shanda demak shu ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarni moddiy ta'minlash masalasida aynan 2 yoshgacha bola puli bilan ta'minlash masalasini ko'targanmiz. Takliflarimizni ham mana berib boryapmiz qayta-qayta. Bu yerdagi tartib bo'yicha belgilab shu bola puli tayinlashda aynan muhtojlarni tanlab olish masalasi real hayot bilan to'g'ri kelmaydi. To'g'risi, o'shaning uchun aynan o'sha bola puliga muhtoj bo'lganlar, ya'ni bolani oddiy aytganda bu sut pulida aynan uni 2 yoshgacha bo'lgan davrda qo'llab-quvvatlash, to'yib ovqatlanishi bilan bog'liq, boshqa xarajatlar bilan bog'liq. Ana shu paytda muhtoj bo'lganlar qolib ketib, boshqalarga ham berib yuboriladi. Shuning uchun bu yerda yana korrupsiya holatlari bor. To'g'risi. Tayinlash tizimi murakkab bo'lgandan keyin, hammaga birdek berilmagandan keyin bola pul tayinlashda korrupsion elementlar ham aralashib qolgan. Shuning uchun bizning taklifimizki, uni ijtimoiy darajasiga qaramasdan to'liq bola dunyoga kelishi bilan avtomatik ravishda 2 yoshgacha yetguncha shu to'liq bola puli bilan ta'minlanishi kerak degan fikrdaman. Bu taklifni tizimsiz berib kelyapmiz. Ana o'shanda bola puli tayinlashda korrupsiya degan narsa ham yo'qoladi. Ikkinchidan, bola puli baribir u ota-onasiga, onalarga endi ko'proq beriladi. Bu sut puli deylik, shu sut puli berilganda ham u olingan pul oilani uyida bir yostiqning tagida saqlanmaydi. U olgandan keyin albatta uni xarajat qiladi. Ya'ni uni iqtisodga baribir kirgizadi. U mablag' baribir tovar aylanma bo'lib, shu mamlakat iqtisodida pul aylanmasi, pul massasida o'zining ulushiga ega bo'ladi. Ya'ni bir jihatdan olsangiz, bu iqtisodga ijobiy tomonlari ham borda. Aholini xarid qobiliyatini oshirishga misol xizmat qiladi va hokazo. Va biz o'sha nima bo'lsan qat'iy nazar mamlakatda 2 yoshgacha bo'lgan bolalarning hammasini emin erkin mana shu ijtimoiy himoya qilinganligi, moddiy ta'minoti davlat tomonidan borligiga bir to'la-to'kis ishonchimiz komil bo'ladi. Xorijda bunaqa amaliyot bor. Bola mana shunday farzand dunyoga kelishi bilan shu nafaqa sifatida berishadi. Ma'lum bir yoshgacha, bir xil mamlakatlarda 2 yosh, bir xilda 3 yoshda, 5 yoshgacha ham beradigani bor. Masalan, qo'shni mamlakatlarda ham bor. Juda bir ijtimoiy jihatdan ta'minlangan. Bu birinchi navbatda biz onalarimizga ko'makda. Chunki bola 2 yoshgacha onaning qo'lida bo'ladi-da, u ona ishlay olmaydi ko'p holatlarda. Lekin bolani boqish kerak. Uni xarajatlari bor. Pampersdan tortib,
sütü ye bitişidir, başkadır. Yani onalar ta 2 yaş geçe kıynaladı da, 3 yaş geçe bulsayım yine hem yakışı bular. 3 yaştan ki bahçeye bir iş mümkün bulan. Millet gene fondu, yani balalar karnı tok oldu. Nima deydi, özge kereyli ihtiyacılar bulan nispeten tahminlengen derecede osu borardı da. Bu yakışı icabı halat bulardı, yine hem. Şunun için yine hem bunu oylab görüş gerek. Bana hükümet azaları ge, başka mutasadlılar ge, biz yine hem şunu taklif sıfatı aytamız ki bu bizde taklifimiz olmaz aslında. Bu minglab analardı, minglab atalardı, minglab balalardı gerek olsa şu taklifi bana şunu kabul kılıp bunun yolunu topşumuz gerek. Şu başka harcatlarda belki optimallaştırıp sabıdan bulsa ya bana şu 2 yaş geçe bala pulu masalasını geçip verirsek güzel yakışı bulan bulardı. Ve biz bu taklifte yani bundan kendinden olga suruçta devam etmemiz.